Biror mamlakatga borganda sayyohlar avvalo o'sha yerning tarixiy obidalarini, shahar ko'chalarini tomosha qilishga shoshadilar. Ana shunday vaziyatlar uchun mo'ljallab dizaynerlar yig'iluvchan velosiped taqdim etdilar. Ekologik transport vositasi tirband ko'chalarda oson harakatlanib, sayr qilishda muammo tug'ilmaydi. Binolarni tomosha qilish chog'ida velosipedni yig'ib chetga olib qo'yish mumkin. Bunday transport vositalari ijaraga beriladi. Uni boshqarish ham oson. Tez orada ana shunday velosipedlarning ommalashishi kutilmoqda.